Odamni dilini, qalbini shodlikni beradigan aziz raqslar jilvasini davraga boshida qilib turibdi. Katta rahmat singlim. Endi muhtaram azizlar, men aytdim bugun do'st qadrdon mana shu davramizda deb. Chunki elam yurtam yaxshini yaxshi dedi, yomonni yonına yo'lamaydi. Men yana shu fursatdan foydalanib bir kichkinagina e'lonni aytganim, shu bolalarni o'lmaysizlar, opalari bor bularni dunyoga degan, akalari o'tirdi, akasi yana bor o'lmaydi bolalar bu yil. Opalari olinglar yonlaringizni o'lmaysizlar, barakat topasizlar. Chunki bir insonni 3 yillardan beri orzuga kutgan yaxshi bir kuni shuning uchun iltimoslardan o'sha farzandlaringizga bosh qosh bo'lib o'tirsangizlar, bu nur ustuna a'lo nur bo'lib keladi. Endi hurmatli Saloy ota, men yana siz so'z navbatini berdim, uzunli bir sababni ruhlarini shod etib mana shu davramizda o'tirgan ekansiz. Xudoyim shulardan bo'lgan bolalarni beshik to'ylarida, sunnat uylanish to'ylaridan bir dil qalb so'zlarini aytib Alloh taolo siz aziz Saloy ota man baxshida qilg'ay. Haqiqatan ham har yuzunda farishtadan xoli bor. 100 qarindosh, 100 aziz qadrdonining uyida to'ylar ko'rish o'yi va yaxshi kunda bir ajoyib murodi maqsadlari bor. Hurmatli Saloy ota, siz ham yaxshi kun muborak bo'lsin. Marhamat otaxon. Assalomu alaykum o'tirgan oshna og'ayni do'stlar. Şu to'ya qadamdan juda etib kelganimizda yo'ldoshlar yo'l şu yodlaganimizda hammamizga ming marta tayyorgarlik olsin. Og'aynilar bu Xudo rahmatini ömrü qisqaroq ekan, yo'q zalali yo'q, endi Xudoni xohlagani. Bu bola uylantirib kelin tushirib turibdi Ro'zigul. Xudoyim buni ömrü uzoq bo'lg'ay, o'nib o'sgay. Aqtiq cho'liqi ko'p bo'lg'ay, kelinning xizmati buyurg'ay. Hammani shunday yaxshi kunga yetkazay. Buning yo'ldoshining enasi, otasi, o'tgan avlodlarni hammasini Alloh taolo jannatdan joy etgay joy. Xudoyim hammani shunday yaxshi kunga yetkazay. Bismillah, Allohu akbar. Katta rahmat otaxon, Xudoyim shu qilgan niyatlaringizni mana shu siylab shu bergan so'zingizni şöyle şu oturup şunun bilan birga ishlashgan shuni ustodi deganlaringizdan ming marta taniyalmaysiz. Katta rahmat otaxon, Xudoyim mana shu qilgan niyatlaringizni hammani shunday yaxshi kunga yetkazsin. Endi shu kunda ota onalari 5 kelgan yana sizga yig'nalishib to'y etgaysiz. Katta rahmat ota, shu qilgan niyatlari Xudoyim to'y kunida bir yaxshi niyatli farishtalar to'y davrasi uzra uchib beraydi dedi. Shu uchib bergan yaxshi niyatli farishtalar ham amin deb turgan bo'lg'ay. Doim qo'sha qarg'aylar. Endi muhtaram azizlar, muhabbat bugun sof tantana qilyapti. Bu yerda bir zo'rlik yo'q. Men bugungi kunda ana shu ajoyib Manzuraxonni akalari Xudo rahmat qilsin, ela yurtda mudoma bir yaxshilikni qilib keladigan So'rjan akam nomlaridan hurmat bilan olaman, til olaman. Xudoyim shu yo'ldosh akam bilan So'rjan akamni hamma ruhlari ana shu ikki yoshni qo'llab yurishsinlar. Endi bu yolg'on dunyo, o'zi Xudo taolo ham yaxshi kerak. Shuning uchun ham aytadilar, seylab sanchad deb. Yanında Xudoyim hammangizni o'ylaringizda ko'payish o'g'ay. Yosh o'limni ayniqsa Alloh taolo hech bir bandasini boshlaridan solmasin. Yaxshi niyatlar bilan o'tirganlar ko'p. Shular davrasida mana hurmatli Ulug'bek opam aziz niyatlar bilan davramizda dedim. Mana endi hurmatli Ulug'bek opa, sizdan ham yaxshi bir niyatni ana shu davraga iltimos qilsam, shu analar to'g'risida gap ketsa, payg'ambarimizdan qolgan bir naql yodimga tushadi. Bir yigit Peygamberimizden hazreti gelip savol beradi. Hurmatli Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan anamni qo'y piyoda, o'zimdan piyodalab, anamdan oyog'ini yere tegizib, mana shu yelkalarimga olib chiqib, Makka Mukarramaga olib borib haj qildirib keldim. 7 marta olib bordim. Men shu qilgan xizmatim bilan onam oldidagi qarzimni uzdimmakan degan savolni berganda Peygamberimiz bir chiroyli javob qilganlar. Ey yigit, ey osiy banda, sen hali anamni 7 marta piyoda oyog'ini yere tegizib, Makka Mukarramaga olib bordim. Bu bilan onam oldidagi qarzimni uzdimmi deb tursan, sen shu qilgan xizmating bilan anang bechorani seni dunyoga etgan vaqtida tortgan to'lg'oqini bir og'riqdan qaytarib bilmaysan degan ajoyib bir naqlni qilganlar. Ona buyuk Abu Temurlarni yurtda bergan ham shu ana. Ben shu ulama Ro'ziyoponni farzandlariga bergan tushlari halol ekan. Bolalar ham bir-biridan mehrli, muruvvatli. O'sha mehr muhabbatni Xudoyim Alloh taolo oramizdan ko'tarmasin deb yaxshi bir niyatlar bilan hurmatli Ulug'bek opamiz ham bizlarga tabriklarni aytsalar, marhamat qiladi.